Kecha tunda yana bir chaqiruv manzilida tez yordam shifokorlari ayovsiz kaltaklandi. Sarlavhasi bilan Telegram ijtimoiy tarmoqlarida xabarlar tarqaldi. Unga ko'ra, Yakkasaroy tumani tez tibbiy yordam shifokori va yordamchisi feldsher ayol ayovsiz kaltaklangan. 12 oktyabr kuni soat 16:27 da Yakkasaroy tumanining Bobur ko'chasida joylashgan xonadonlarning biridan tez tibbiy yordam xizmatiga chaqiriq kelib tushadi. Tez tibbiy yordam xodimlari bemorni transportirovka qilish chog'ida uning o'g'li tibbiy brigada xodimlari bilan tortishib, qo'l ko'tarish darajasigacha borgan. Aytilishicha, ayni paytda kaltaklangan ayol Respublika shoshilinch tez tibbiy yordam markazida. Ushbu voqea tez tibbiy yordam xodimlariga nisbatan sodir etilgan ilk salbiy holat emas. Telegram tarmoqlarida tarqagan xabar ham ko'pchilikni ta'sirlantirmay qolmadi. Qolaversa, zo'ravonlik qurboni ayol kishi. Holatga biroz oydinlik kiritamiz. Bemor o'rta og'ir holatda hozir travmatologiya bo'limida yotibdi. Kechagi tekshiruvlar natijasida bemorga birlamchi ko'krak qafasi bilan tegishi va bosh miyada chayqalishi tashxis bilan yotibdilar. Ertaga ham yana bir sedir tekshirib dinamikada davolash muolajalari davom ettirgan holatda ertaga уже ma'lum bo'ladi. Eng oxirgi klinik diagnoz tashxis. Yaxshi chiqsa, xudo xolasa ertaga 2-3 kundan keyin uyga ambulator davoga qo'yvorsa bo'ladi. Bemorning ahvoli haqida shifokor ma'lumot bergach, uning oldiga kirish mumkinligini bildirdi. Bemorning o'g'li sizdan nima uchun norozi bo'ldi yoki asos bormi? Farzandlari otasini ko'tarib olib tushdi doktorim bilan birgalikda. 7-chi qavatdan biz olib tusha olmadik katalkada. Liftga sodira olmadik. Katalka bilan lisensiyada olib tusha olmas edik. Bemorim holati og'irroq edi. Ulgurmay qolishimiz mumkin edi bemorni bolnitsaga olib kelishga. Ko'ray tursayim ko'rishgan. O'shansini eslolayman, boshqasini eslamayman. Endi ularni asosi o'sha bizga sanlan qavat qilishing kerak bo'lgan ishni men qilib olman. Adasini ko'tarib olib tushganiga. O'sha sabab boshqa o'tdan chiqqan. Biz vaqtida bordik. Taxminan bordir 30 yoshlardir. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasiga qo'ng'iroq qilganimizda hodisa nazoratga olingani ma'lum bo'ldi. Mazkur holat yuzasidan Yakkasaroy tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tomonidan tergovga qadar tekshiruv o'tkazilmoqda. Tekshiruv yakuni bo'yicha qonuniy qaror qabul qilinishi ta'minlanadi.